Kelmasa ukamasman. Assalomu alaykum. Nimaga? Siz Bir minutda. Bir minut. Qo'y! Kalpakuz подписчик lariga manimcha просмотр bo'lsa, manimcha layk bo'lsa, mana bunaqa поддержка etib bizga nima yordam qila olasiz? Qo'y! Aka yomon joyidan ushladingiz lekin a? Uh bilan. Aka, nima qilib yuborgansiz buni? Voy, turishidan diskaga o'xshaydi. Sizni kabriolet qilganmiz. Kabriolet. Nechta obunachingiz? 91 mingta, 100 mingtaga yaqinlashib. Oo, hey, soqasini bersangiz ham bo'lar ekan. Voy, hamma soqa sizda ekan-u. Bo'ldi, поддержка, поддержка, gap gap. Давайте, agarda 10 kunning ichida mana shu video 100 mingta layk bo'lsa, 100 ta odamni xursand qilamiz. Mana shunaqa diska sifat kalpaklar bilan. Agar 20 kunning ichida obunachingiz 200 mingta bo'lib qolsa, 200 ta odamni xursand qilamiz. 100 mingta. 200 mingta. Aka, nima deyapsiz? Auditoriya katta. Sizga ishonamiz. E, bong'illatib yuboradi. Obunachilar, срочно подписка bo'lib, layk bosib, ayamaysizlar. O'ylamanglar yana faqat Matiznikiligi ekan deb. Voy, bu Matiz emas. Yana qaysi mashinaligi bor? 12 размер dan to'g'rirog'i 16 размер gacha bor bizada. Ух ты, 16 размер dagi gelikli ham qo'ysa bo'lar ekanda. Voy! Давай, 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 ey. Любой mashinaga bor ekan. Cobalt, Gentra deysizlarmi, Gem, hamma mashinasidan tortib BYDlargacha. Давай, поддержка qoraylik, hammaga omad. Mana, братан, oynalar beton, super salon qo'yibdilar. Instagramlari ham kalpak uz ekan. Брат ga подписка bo'lib qo'yinglar. Kontent paytida so'rasangiz, menga подписка bo'lganmisan deb. Qani desa, bitta qichig'idan sovg'a qilsangiz, qanaqa bo'lar ekan? Sizga подписка bo'lib, mani Kalpakuz profilimga подписка bo'lgan bo'lsa, от души qo'ldan kelgancha ko'ngilligini xursand qilishga harakat qilamiz. Давай, срочно подписка bo'linglar. Undan tashqari videolaringizga layk bossin, kommentariyada позитивный gaplar bilan поддержка qilsin. Yondirib yuborsa obunachilar repost qilib. Такой saloniga nimadir qo'shib bermaysizmi? Qo'shib beramiz. Освежитель mi, руль чехол mi? Поддержка qilib yuborsa, qo'ldan kelgancha xursand qilamiz. Давай, подписка bo'lasizlar. Mana bunaqa saka ko'rinishidagi kalpaklarni olasizlar. Undan tashqari layk bosib do'stinglarga jo'natsanglar, такой yana qo'shimcha sovg'alar. Брат, ishlariga omad. Hech qanaqa reklamaga soqqa mani olmadu. От души поддержка. Go! Hammaga rahmat. Voy, voy, voy. Mana, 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 mana. Брат ni nomerlari 897 05 55 93 lik. Oynalar beton. Super salon. Voy, bitta ko'tarib qo'ying. Oynani, voy, qaranglar, qaranglar. Uy, oynangiz bor, aka. Uncha muncha серьезный братан larni mashinasida bunaqa ko'rmagan. Charchamang. Mani mashinamni dodi, hozir shunaqasi moda, salonlari shinam.